Hozir hamma yoni vatanparvarlar bosib ketgan. Oo. Jirillama. Bilmagan narsamni gapirmayman, tushundingmi? Gapingdan latta kidi kelyapti-yu. 33 qopis. Kelayman ketdi. Vaqtam ham qopdi-ku. Voy, meni minister chaqirganda. Bormasam bo'lmaydi. O'tirsammi? O'tiraver. Taqsir, qimorda hazil bo'lmaydi. Bu meni qo'limdan kelmaydi. Qo'lingizdan aralashmaslik keladimi? Keladi. Mana shu qadaqni maftunkor, go'zal va latofatli ayollarimiz bizni hech qachon hech kim bilan adashtirib qo'ymasliklari uchun ko'taramiz.